بازی تشخیردهی فرزدر یعنی شرطن آتده برینجزه تحارت کنماغ تحارت تازه سو بنن تحارت کنش ikincisi satr avrat satr avrat kiyim bilan toza kiyim bilan namoz o'qish kiyim toza bo'lsin pok bo'lsin va avrat yopilgan bo'lsin ba'zan kalta narsa kiyib orqasi ochilib qolayotganlar bor aytsak ba'zilari g'alati bo'lyapti u namoziga hech achmayapti orqasi ko'rinib qolsa namoz post bo'ladi namoz bo'lsa avratni bitta avratni to'rtdan biri ochilib qolsa namoz bo'lmaydi u namoz sharti farzi farz soqit bo'lsa namoz namozga o'tmaydi shuning uchun avratni yopib turish kerak shu kindigini tagidan to quvuqqacha bel bilan bundoq aylana joy bitta avrat hisoblanadi o'zi erkak kishida sakkizta avrat bor son bitta avrat botir alohida avrat ana shu bitta avratni to'rtdan biri ochilib qolsa namoz buziladi demak o'sha kamar taqadigan joyimiz ochilib qolsa orqada namoz buziladi bunga e'tibor bermayapmiz orqadan birovni ko'zi tushsa avratga ko'zi tushgan bo'ladi ko'zi tushgan odamga qarash harom bo'ladi qarang unga ham zarar tegyapti san uzroqni kiyib ol namozga ich achish kerak rahmi kelsin uchinchisi joyi pok namoz o'qiydigan joyi pokiza bo'lishi kerak to'rtinchisi niyat namozni niyatini qilish namozni niyati bilan takbir tahrimagacha o'rtada dildan boshqa narsa o'tishi kerak emas niyat qildimi o'sha zohati takbir tahrima shunga niyatga bog'lanib ketishi kerak beshinchisi vaqt vaqtida namoz o'qish